Ishlashlarini полный 100% garantiyasi bor, установка sini ham garantiyasi bor bu narsani. Mashina yoqadi, o'chiradi, полностью hamma narsani ko'rsatib turadi. Salonni ichi necha gradusda turibdi, полностью akkumulyatorni necha voltda ishlab turibdi, shuni hammasini ko'rsatib beradi. Qapti 3 likdan keyin yuvib bo'lmaydi dedilar-ku. Yuvib bo'ladi. Assalomu alaykum. Avello O'zbekiston YouTube kanali kuzatuvchilari. Yana bizada Cobaltni salon tuning proyekti boshlandi. Yana tuning servisimizga keldik. Avello tuning servisine. Bu yerda ko'rib chiqamiz. Salon qismida nechuk mebellar berilib turibdi, nima qo'yilib turibdi, birgalikda ko'ramiz. Salon qismini tuning qilganda eng birinchi очередь da тонировка qilinadi. Ham eldimiz quyoshli havoda ichi soya salqin bo'lib turishi uchun тонировка kerak. Bundan tashqari yana nov ishlar qilindi. Ustadan so'raymiz uni. Usta, bizani Assalomu. Cobaltda, assalomu alaykum. Bizani Cobaltda nov ishlar qilindi endi. Men mashina tashlab ketganim ozon bilan. Bu mashinamizga 908 Magical qo'yib berdik. Buni original Dominant. bo'ladi, dominant bo'ladi. Magicalni originali. Ishlashlarini полный 100% garantiyasi bor, установка sini ham garantiyasi bor bu narsani. Mashina yoqadi, o'chiradi, полностью hamma narsani ko'rsatib turadi. Salonni ichi necha gradusda turibdi, полностью akkumulyatorni necha voltda ishlab turibdi, shuni hammasini ko'rsatib beradi. Buni plyus yeri, yani batareya qidirib ne ishlatib bo'lmaydi ekan bu lekin. To'g'ri заряд qo'yiladi, pult ishlab turaveradi og'a. Zo'r. Keyin salon qismida poliklar to'shalgan, evakur, monitor qo'yilgan. Start stop. Eng kerakli narsa bizlara видеорегистратор. Видеорегистратор ishlaymi bu ya qo'yib berasizlarmi? Видеорегистратор ishlab turibdi. Просто hozir tokini takib berish kerak. Shu ro'yxat turibdi. Har vaqt bir ishlab ishlamayroq turadi o'xshaydi. Bir hozir qo'yib beramizmi ya? Uni ham ko'ramiz. Yana nimalar qilsa bo'ladi? Masalan, hozir bu Cobaltda ko'p ish qilingan, motor полный усиленный qilingan, коробка o'zi mexanika avtomat qilingan. Avtomat etildi. Hamma narsasi qilingan. Masalan, kuzatuvchilarimiz so'rashi mumkinda, nov ishlarni qilib biladilar servisingizda. Bizada новый, masalan, полировка kerak bo'lgan шумка masalan. Bunda шумка aytilgan. Bizada ham шумка xizmatlari bor, полный linoleum чехол xizmatlari ham bor. Bemalol kelsalar, полный toza mashina, farqi yo'q. Ko'na mashinami bir ustaxonaga kiradi, shu yerda hamma ishi bitadi. Shu yerdan chiqib ketadi. Mashinani o'zlarimiz olib qolib, o'zlarimiz topshiramiz yana. Yana ishlarni ham ko'rib chiqamiz. Yana nov plyusdan qilsak bo'ladi, nov ishlarni qilsak bo'ladi. Ham eng mashinalarning eng minus yerini aytib beraman sizga. Bilsangiz, обшивка ni yo'llari, kiyimda oyoq qo'yadigan yerlari полностью qirchilib ketadi. Ava, Hamma vaqt mashina. Ha, buniki ham qirchilib yotibdi yana. Shu mashina shuning uchun yuberlarni laminatsiya tortib beramiz. Порог larni ham o'zini laminatsiyalari bor. Shularni taxlab beramiz. O minganda tushganda qirchilmaydi. Bo'ldi, sen buni ham qilib berish kerak, qilib yotibdi bu. Ne Bo'ldi. yotibdi. Keyin masalan yana gaz ko'pincha ilik yotibdi-ku. No. Hozir ham uncha yaxshi ishlamaydi deb o'xshaydi No. gazlar. Benzin yuribdi mashinalar. Ejektor apparatini ham ko'rib turibmiz. Полный hamma mashinani ejektorni yuvib tozalab, Hamma mashina 100% nechta mashina bo'lsin hakikaten. Mersmi, BMWmi, любой иномарка bo'lsa ham hammasini yuvib beramiz. Qapti 3 likdan keyin yuvib bo'lmaydi dedilar-ku. Yuvib bo'ladi. Garantiyasi bilan yuvib beramiz yuvgandan. Bo'ldi, shu narsalarni hammasi buniki shart emas ha ko'rishingiz. Buniki mosh ishlab turibdi ekan, kompyuterda qilib diagnostika etib, tekshirganda hamma narsasi чётко deb chiqardi. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, dim uzoqqa ketib turish shart emas. Avello'ni birinchi filiali ko'pchilik biladi, bizani kuzatuvchilarimiz dim yaxshi biladi. Shuni dik manglayida to'g'risida Avello Tuning servisi ham bor. To'g'ri shuni o'zine kelib, mashinalaringizda nov kamchilik bo'ladigan bo'lsa, kuzov taraflama bo'ladimi, salon taraflama bo'ladimi, motor diagnostikasi, ejektor, benzin yo'ldan yuvish bo'ladimi, hamma narsasini shu yerda qilib beradi, ya usta bolalar. Ustalar ham Usta hali qilib beradi. Oqshom o'tgan kun chiqqan ustalar emas, necha yillik stajlari bor. Hamma narsasini shu yerdan bitirib, garantiyni qilib ishlab beradi. Ya usta, nengiz bo'lsa kuzatuvchilarga qo'shimcha biz orqali keladigan klientlarga bonuslar bo'lsa aytsangizlar yana. Siz tomoningizdan klientlar aytib keladigan bo'lsa, hamma klient 30% скидка bor. Нормальный. 100 ming so'mlik ijatda masalan 66 ming so'm berib ketaverasizlar. Zo'r gap. Avvalo tuning xizmatini narxlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, kimga полировка narxi kerak, kimga шумоизоляция narxi kerak. Pastda plyus belgisini qoldiring ham nov xizmat qiziqligini yozib qo'ysangiz, albatta savollaringizga javob beramiz. Layklarni ayamanglar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Bizning kanalimizga obuna bo'linglar. Avvalo bilan mashinangiz to'xtab qolmaydi.